Beshik bolasi bek bolasi deydi dono xalqimizda. Azaldan ajdodlarimiz tomonidan chaqaloq tug'ilishi bilan uni beshikka yotqiziladi va bugungi kunga qadar Surxondaryo viloyatida beshikka solish marosimga aylanib ketgan. Kelinjanu, chaqaloqni olib, tog'asiga ayting, beshikda olib kelsin. Chaqaloqni beshikka solamiz. Ya bismillah. Ya bismillah. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aqling tog'asi. Ay barakalla ana. Dastlab urf odatlarimizga ko'ra chaqaloq qo'lga olingandan keyin beshikka solinib, o'ngmi? O'ng, o'ng. O'ngmi? O'ng, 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 o'ng bo'lsin. O'ng O'ng bo'lsin bo'lsin, ha, o'ng degan bo'lsin. so'zlar aytilib, shundan so'ng egasi keldi, kuchugi qochsin degan, Farishtalar qo'ynini ochsin. Farishtalari qo'ynini ochsin degan so'zlar bilan bola Beshikka beshikka bo'laymiz. yotqiziladi. Egasi keldi, kuchugi qochsin, farishtalari qo'ynini ochsin. Bismillah. Beshikka bo'lashning shunday odati shunday. Mana bola chiroyli bo'lib, qomatlari chiroyli bo'lib, oyog'i, qo'li tekis o'sadi. Mana qo'lini keyin masalan qo'yib berib qo'ysa qo'rqib qoladi chaqaloq. Yaxshilab baylab qo'ysa orom uxlaydi. Beshik xalqimizning bebaho merosi bo'lib, bu chaqaloqning osuda, tinch ulg'ayishiga xizmat qiladi. Beshik nafaqat bolani yotqizish vositasi, balki bolaga bo'lgan mehr, muhabbat timsoli ham hisoblanadi. Surxondaryo viloyatida bola beshikka yotqizilgandan keyin momolarimiz tomonidan "Qo'rqma, qo'rqma" deb uni tinch, osuda yotishi uchun mana shu so'zlar aytilib, mana shu jarayonlar amalga oshiriladi. Eshikdan baqirib kelsa qo'rqma, bobosi baqirib kelsa qo'rqmasin, otasi baqirib kelsa qo'rqmasin. Otasining uyqusini berdik, momasining uyqusini berdik, bobosining uyqusini berdik, enasining uyqusini berdik. Orom uxlasin bolamiz. Bola beshikka solingandan keyin momolar tomonidan alla aytiladi. Bu jarayonda ham kelinlar allani qanday aytish kerakligi bo'yicha ham ko'rsatma berib o'tiladi. Alla bolam, alla ya, jonim bolam, alla ya. Alla bolam, alla ya, uxlaydigan palla ya. Alla bolam, alla ya, jonim bolam, alla ya. Alla bolam, alla ya, uxlaydigan palla ya. Ay tog'lardagi shunqorma, alla ya. Ay beshikdagi qo'chqorma, alla ya. Ay jigitlarning sardori bo'l, alla ya. Ay yuragimning madori bo'l, alla ya. Beshikda ulg'aygan bola sog'lom bo'lib voyaga yetadi. Shu sababli beshik o'zbek oilalarining ajralmas bo'lagi hisoblanadi.